Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Qo'qondagi saxiy do'konimizga yangi turdagi 100 talik salarkali motopompalarimizdan keldi. Otkichi 12 otkichi bo'ladi. 100 talik soatiga 110 tonna suv tashlab beraveradi statorli. Xo'p, motor bekalari 186 porshin bo'ladi. 12 ta 11 ta otkichi salarka, soatiga 600 gram rasxoti bor. Mana benzin baki 10 litrli salarka tanlamaydi. Tindirilgan salarka qo'ysalar ham bo'ldi. Statorli. Kalitlarigacha bor. Akkumulyatorlari 12 voltli geliy akkumulyatorlardan qo'yilgan. Tok chiqarib beradigan dinamo bor. O'sha legirovka qilib akkumulyatorga tushirib beraveradi. Statorlar 12 voltli stator. Benzin bachoklari mana 10 litrli salarka bachok bor. Pompasi 100 talik, soatiga 110 tonna suv tashlab beraveradi. Texotda gaz bersalaring yana ham kuchayaveradi. Texotni tushirsalaring yana ham pasayaveradi. U endi sharoitga qarab 7 metr chuqurlikdan bemalol tortib yuboradi. Tikka podyom bo'lsa 10 metr, 15 metrgacha maksimal chiqarib beradi. Qiya podyom 10 metr bo'lib turib, uzoqliklarning 300 metrgacha bo'lgan masofada bemalol olib chiqib beraveradi. Statorli mana kalitga qo'shadi. Bemalol xarid qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qondagi Saxiy do'konida komplektida mana holatda klapanlari, salniklari, filtrlari, hamma narsalari bor. Kuluchlari, otvertkalari, hatto yo'rg'onoma daftarchalarigacha bor. Manzilimiz Qo'qondagi Saxiy do'koni, bemalol kelib, aloqaga chiqaverasizlar. 100 talik benzinli nasoslarimizdan ham kelgan. Hozir ularni ham ko'rsatamiz. Bular quvvati pastroq, lekin yoqilg'isi benzin bo'ladi. Kichikroq joylarga, podyomi kam joylarga bular ham zo'r. 190 motor, 15 ta otkichli quvvat. Mana 100 lik, 13 ta otkichi, 15 ta otkichi bo'ladi. Soatiga 75 tonna suv tashlab beraveradi. 3600 oborot, 7 metrdan tortib 25 metrgacha tikka podyomga chiqarib beraveradi. Qiya podyom bo'lsa 200 metrgacha borib beraveradi. Buning narxi 2 million 800 ming so'm. Nargi nasozimiz narxi 100 talik salarkalining narxi 400 dollar edi. Kelishtirib beriladi. Endi 100 talikda arzonroq varianti 1 million 900 ming varianti, motori 7 otkichi 170 motor. Bu soatiga suv tashlashi kamroq bo'ladi, 60 tonna tashlab beradi. O'shanga yarasha motori ham kichkinaroq bo'ladi. Buning narxi 1 million 900 ming so'm bo'ladi. Endi 76 nasoslarimiz ham bor. 50 talik, 76 talik. Bular narxi 1 million 300 ming so'mga 1 million 200 ming so'm. Bemalol telefon qilaverasizlar, aloqada bo'laveramiz. Manzilimiz Qo'qondagi Saxiy do'koni. Kelib, bemalol xarid qilib ketishlaringiz mumkin.